Targ'utay qabila oqsoqolining o'rnini egallash uchun markitlar bilan tatarlarning hujumidan qechishni bahona qilib, o'linni bollari bilan tashlab, butun qabiladagilarni o'zi bilan birga ko'chishga majburladi. Targ'utay, bu yoqda yana ko'chmaganlar bormi? Ular bilan Yasugay jamiyatining qullari ham bola-chaqalari, yana Manglik bilan Jurchaday jamiyatining odamlarim bor. Ularni odam evatib ko'chirib. Xo'p, mama. To'xta! To'xta! Bu yoqqa. Ha, mana. Sen berib qilib qolganlarning hammasini ko'chirib. Ma'qul. Tajg'utlar, yuringlar. Beringlar. Neymişler buluvatıdı? Targ'utay keynida ma'murlarni ko'chirib o'tishga buyuribdi. Dağaritay qayni? To'mirchilarni tashlab, akisi bilan ketib qoldi. Qarindoshim shundoq bo'lamdi, ha? Ularning qarindoshlik mehrini daryo yutib ketibdimi? Men berib qarab baqay. To'xta! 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 Sen Yasugayning yaqinda o'kir turib, uning kirpigiga to'p qo'nmayli yamoniga yantayoq bo'lib, tulna rasidalarni tashlab, Targ'utay bilan ketmoqchi bo'lyapsan. Charqachal. Yasugay o'ldi. Daryo sularimi qurib ketdi. Quramtoshmi parchalanib ketdi. Nima? Daryo qursa suv jonivorlari yashamaydi. Quramtosh parchalansa yo'lanchik bo'lishga yaramaydi. Odam degan yo'lanchikka erishish uchun boshqalar bilan dodiy muomala qilamdi ekan. Biz Mo'ng'ullar hozir kuchli dushmanlarning muosirisida qoldik. Shunga bir pasibonni qo'g'dishiga muhtoj. Yasugay bo'lsa o'lib ketdi. Ana bola To'mirchinlar endi bizni qo'g'dash mas'uliyatini ustiga olamaydi. Shundaqdimi? Ularni tashlab qo'ysak bo'lmas. Bu gapcha Targ'utay bilan qarshilashsam bo'ladi ekanda. Charqachal, eng yaxshisi biz bilan ko'ch. Cho'p. Hey! To'g'ri! Ana bola To'mirchinlar yordamimizga muhtoj. Sen bo'lsang ketmasan-chi? Nima? Yordamimizga muhtoj? Ularni tog'larimi tashlab mang'an tursa. Charqachal, eng yaxshisi sen o'g'illaringni elib biz bilan mang. Mangmayman. Seni mi mang'uzmayman? Hey qeri, qo'lingni tat. Vafosiz tuzko. Qor yuz ablah. Qo'limni kesmasang-mi? Seni hargiz mang'uzmayman. Charqa buva! Hey qeri, qo'lingni tat deyman. Mang'uzmayman. Tat qo'lingni. Chu! Charqa buva, nim bo'ldilar? Nim bo'ldilar? Charqoq soqol. To'mirchin. Dadam. Talay riyozatlarni chekib to'plagan elni Targ'utay tatmayla haydab mangdi. Men Yasugayga yuzgilamayman. Olimlardan obdan xabar olmadim. Charqoq soqol, nim bo'ldilar? Hech nima bo'lmadim. O'lin, elni darhol qaytarib kelim. Kechishsimiz ulguramaysiz. Ulguramaysiz. Tez bo'ling. Jamoatlari. Mana buni taniydigansizlar? Bu el sarkarchisining nufuziga vakillik qiladi. Yasugay chiqib ketgan bo'lsa-mu, lekin o'g'li To'mirchin texi hayot. To'q texi bizning qo'limizda-ku. Men bilan qaytinglar. Buyruqimni olib tez qaytinglar. Ehtimol bu tug'da Yasugayning qutlug' ruhi bo'lsa kerak. Qiyon qabilasidagi jamoatning bir qismi o'limning so'zi bilan ovuliga qaytib keldi. Holbuki
Ölün ve onun ballarının Yasuge'dek başlamçılık gücü bolmaganlıktan ular uzun ötmey Targ'utayning tahdid selip mecburlaşı bilen yana tarılıp ketdi. Şuningdan itibaren Tömürçinning oilasidagilar qabila oqsoqollariga xos martabadan biroqla tushib, kulpatlik kunlarga duchor bo'ldi. Moşundaqlı ketemdik. Elimi o'ylinlarni tashlab manganlarning eng oxirgisi biz-ku. Men aşmaqmasligimizni hech bilmedim. Nemish qilmaymiz? 2 yildan beri xuddi ularning dadisdak Tömürcin bilan ufqsingillarning holidan xabar ep keldilar. Ular misilni manglik ota deb atab keldi. Endi shumi yetadaymi? Bo'ldi. Söz avamigida. Nemish so'zlimigidakman. Yasugay bilan bir urug'dan emas turuqliq, bir urug'tiklardan ortiq otadarchilik qildik. Hozir jonni qo'ydiga yetib olmayotganda yana turaveramdik. O'lim bilan tang o'lgillar bormi deya. Ço! Mushundaqli ketamsizlar. Xabar qilgan bo'lsanglar, uzitib qo'ymasmidim. O'lin. Bizni xijil qilma. Yo'qsa, bizga ko'p shafaat qildinglar. Yasugay tugagandan keyin hammanglar bizni tashlab ketdi. Faqat sizlar qoldinglar. Qanday rahmat aytishimni bilmay yurganda sizlarni xijil qilish qatdimmi? Tömürcin, manglik otang bilan hammonga bosh urib olam. Manglik ota, ammo yo'l bo'yi o'zinglarni osirg'aysizlar. Tömürcin. Sizlarga 100 kelayman. Dadanga 100 kelayman. Manglik ota, qilib qolsangiz bo'lmasmi? Tömürcin, manglik otanglar menga evasin. Biz ketgandan keyin texmi eg'ir kunda qoladigan bo'ldinglar. Bo'lmasa, bu 3 kali bilan 3 qo'yni qoldirib mangay. Ha? Bar yo'qmi shumaldiringlar qoldi. Bizga qoldirib mangsanglar, qanday tirikchilik qilasizlar? Tömürcin, tezroq cho'ng bo'g'aysan. Esonda bo'lsin. Mana ajdan tushsa, men manglik Yasugay Botirning vasiyatini har qachon yerda qo'ymayman. Xo'pmi? Kala qo'y. To'yga atlarimizni toychug'utlar haydab ketdi. Hozir eng oxirgi bir oilami bizni tashlab mangdi. Mana endi 3 ayol, 7 bola, bir chidir, 5 ot bilan qoldik. Bundan keyingi kunimizni qanday o'tkazamiz deb beqinglarchi. Targ'utayning vijdonini ishtiyib ketgan o'xshaydi. Bizni tashlab manganning ustiga yana bizning chorvalarimizni haydab ketdi. Chorva biz Mo'ng'ullarning tirikchilik manbayimiz tursa, amdilikda chorvadan ayrilsak, bundan keyin qanday tirikchilik qilamiz? Chorvalarning yo'q bo'g'nig'i kichik ish. Yaylaqdagilar azaldan urug' qabila bo'yicha to'p bo'lib yashab kelgan. Bizlar hozir urug' qabiladan ayrilib qoldik. Endi turmushga kepillik qilib bo'ladimi?
Мәңлік дегенмі біз білән қошлашмай кетіпті. Төмірчин тегі оны мәңлік ата деп ağızdan düşürmeydi. O bununla ərzimeydi. Bektar, Мәңлік ata en ahırda ondan bizden ayrıldı. Şunu közde tutkandı mı hürmetlişimizge erziydi. Baldır bolsun, kiyim bolsun bərabər ketdi. Bunun neyim farkı? Farkı ba. O bizni dep kalı koy, at töglerden ayrılgan tursa. Yani onun yaman gepini kılsın ha? O vapasız. Bo'ldi, talashmanglar. Hozirgi muhim ish buningdan keyin qanday qilish masalasi. Temirchin, sen cho'ng'i. Qani xiyolingni deb baqa. Sen bu ovuldagi eng cho'ng er. Hamda o'z mas'uliyatingni bilishing kerak-ku deyman. Bilman. Nimani bilasan? Dadam uchun qisas olaman. Qaranglar. Uning degani to'g'rimi? To'g'ri. Dadamning qisosini olamiz. Albatta, dadanglarning qisosini olamiz. Biroq buning uchun oldi bilan yashashimiz kerak. Qancha mushkul bo'lishidan qat'iy nazar, boshqalar yordam bersin, bermasin, biz oldi bilan yashashimiz kerak. Qo'y kalalar bo'lmasa, yayliqimiz bor. El jamoat bo'lmasa, ikki qo'limiz bor. Eng muhimi qalbimizda qisos bor. Shunga cho'qim yashashimiz kerak. Apa, kelgusida el jamoatni cho'qim qaytirib kelaman. Ya'ni Mo'ng'ullarning qog'ani bo'laman. Yaraysan. Temirchin, sen dadangning izbosari. Hozir sen bu yerning oqsoqili. Kelgusida Mo'ng'ullar qudrat topganda Mo'ng'ullarning qog'ani bo'lasan. Qani, huquqingni yurgizmamsan. Apa, esinglarda bo'lsin. Bugundan boshlab Temirchinning gapi eng oliy farmon bo'ladi. Hammanglar uningga bo'ysunimiz. undaq bo'lsa, ana acha, siz Temurlim bilan Temurgaga qarang. Ha. Apa, Bektar bilan Belgutayni boshlab yo'q ko'kta terib kelinglar. Ma'qul. Qasar kela. Sen Badariya qizilchisi bilan kuda terib kel. Uni toniy olamsan? Tonimayman. Kichik xo'jam men bilib boray. Beringlar. Apa, bo'ldimi? Jiringlar, bolalarim. Yangi oqsoqilimiz buyruq qildi. Uning degini bo'yicha mangayli. Jiringlar. Jiringlar. Apa, kun patadigan joy qayer? Kun patadigan joy? Kun patadigan joy bo'lmamdi. Kun petishda. Bek chiroyli joy ekan. Opirib ko'stamsiz. U yer bakshiraq. Sen tex kichik. Cho'ng bo'lganda cho'qim berib ko'rib kelaman. Kichik xo'jam Bektar Temirchin bilan o'qiya etishni mashq qilmamdilar. Uning bilanmi? Menmi ota olayman. U oqsoqolinglar emasmi? U nimasiga bizga oqsoqol bo'ladi ekan? Ko'rsatgan xizmati bormi ekan? Aka! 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 Opam og'rib qopti. Apa. Apa, nim bo'ldingiz? Cho'ng chataq yo'qdi. Hech gap yo'q. Birdam yetib olsam o'ngishib qolaman. Apa, mijozingiz yo'qmi? Temirchin, bekmi ansirab qo'rqib ketma. Sen degan oqsoqol. Ini singillarni boshlab qiladigan ishlaringni qil. Apa, men Mana balam. Balam, gap anglab, mangsila. Yenida biz ba, ha? Mangsila. Qaçığın, bu yoq kel. Qasar kela. Temuga, o'ynavermay, sen mi kel? Opamiz og'rib qopti. Obdanroq yemeklikning amalini qilaylik. U biroz mag'durroq kelyapti. Beliq tutib kelayli. Beliq yeydigan bo'ptiq-da.
Temolon, onu sana emas, apımızga berimiz. Yürünglar. Tümürçün buradır. Camuqa birader. Camuqa birader, kep qapsan go. Seni yo'qlab keldim. Nim qilyapsizlar? Bilik tutyapmiz. Mong'ollar bilik yemaydi-ku. U yilqi jodoranqu deyman. Aka Jadaran degan kim? Kim biladi ularning nadin to'ralganini? Nim davatsan? Jodoran degan yot urug'dan degan ma'nida. Ularmı bizga o'xshash 3 daryo suyining boshburinini ichib cho'ng'agan emasmi? Ular 3 daryo suyining boshburini ichishga munosib emas. Bektar, qasamdishimni haqoratlikchi bo'lma. Qasamlashga uningdan boshqa odam topamadingmi? Camuqa, yura. Men Camuqa bilan ahdlashmanki, bugundan boshlab hayot mamotda birga bo'lamiz. Lafzimizdan mangu yonmaymiz. Aka, Hey, necha beliq tutding? ko'rsatmayman. Aka beliqni ko'rib boqaychi. Sog'lun aka. Bilmayman. Aka deyman. Bilmayman. To'xta. Sog'lun ekan. Qochoyli. Ular Yasugay tog'amning to'qildan to'qilga ayliq ishki o'g'ilma. U ishkil chilbör ekan. Aka, ular beliqimizni bulab ketdi. Tünügün atqan boz torug'imizni tatib oldi. Bugun tutgan beliqimizni yana tatib oldi. Bundaq qilaversa, biz ular bilan bir oyda qandoq betish bitimiz? Bu chilbörlar. Opet yiltizganda. Aka, opam seni hozir bizga oqsoqol qilib qo'ydi-ku. Ular san bo'ysunmaydi ekan, ularni cho'qim jazolashing kerak. Qasar, Manal, ularni o'ltirib deydi. Ay, kichik xo'jam nagmangdilar. Ay, akıllar nagmangdi. Bektar bilan belgitayni o'ltagilmangdi. Nemishqa? Ha? ular opamga atab tutgan beliqni tatib oldi. Ha? Xonim! Xonim! Voy xonim! Nim qilmoqsizlar? Dadamdan sende ko'ngli qara o'g'lini bir adablab qo'yay deyman. Temirchin, ko'zingga qadalgan tikan kuykirdingga keplangan so'ngakda ko'rinatam dema? Sen mening ko'zimga qadalgan tikan kekirdigim keplangan so'ngak emas, balki jamoatimizdan chiqqan chilbörsan. Bundaq aytibasang seni martigil bo'lmaydi. O'g'il bo'lsang, menga bir o'q bilan bir kaman ber. Qasar, o'qiyayingni uningga ber. Ola. Sen avval at. Yo'q, tang aytinglar. Qasar, qarangma musun?
Sen öz inini öldürdün mü? O neçe yıl özün bilen birlikte yaşayan inini öldürdün mü? Nime için? Nime işqa? Gep qila! Ben senindek öz emrini öz yeydiğini kalcırıştını öldürüp etmem. Canını alıver. Seni öldürüp etmem. Seni öldürüp etmem. Öldürüp etmem. Öldürüp etmem. Hanım, oldu. Oldu. Hanım, öldürüp etmem. Oldu. Uyuramızda. Öldürüp etmem. Onu öldürüp koylar. Oldu hanım. Oldu. Bekler. Canım balam. Seni öldürüp etmem. Öldürüp etmem. Sen yolvastımı vəhşi, yaraktımı əşədi ikənsən, muşağılını Monğollar qağan bulmaqçı mıdın texi? Seni öldürüp etmem. Öldürüp etmem. Canını alınam. Seni öldürüp etmem. Öldürüp etmem. Hanım boldu kızlar. Urmuşlar. Kusurunun sürek bağırılır mı? Hanım. Öldürüp etmem. Alay boldu kızlar. Beyter. Beyter. Hazır ahvalimiz şuncha mushkullarni xatar ichida tursa, Jurjitlardan, Merkitlardan, Tatarlardan qisasimizni tehi olmadik. Taychug'utlardan Targ'utay, Jirkinlardan Sachabek bizni talon-taroj qilib tashlab ketdi. At quyrug'idan boshqa qamchi yo'q. Sayımızdan başka hemrah yok. Qisasimizni oladigan, hem nomusimizni aqlaydigan kunlar. Texi altimizda tursa. Sen Moğollarning umidlik aqsaqli turuqliq. Qarinishingni mushundaq o'ldirsang bo'lamdi, ha? Opa, ben hata qildim. Aka, çay içkin. Singlim, bek kuyimchan jimsan. O 8 qo'li yomon emas ekan. İgisi yo'q o'xshaydi. Beringlar, ularni haydab kelinglar. Xo'p, yuringlar. Aka! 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 Bir
qancha cho'ng odamlar otlarimizni haydab ketyotidi. Qayoqqa mangdi? U yoqqa. Temuga, o'q yayim chapsa ikta. Ma'qul. Qasar, Belgütey, qaçığın. Üçünla öyünü optan saqlanglar. Ma'qul. Aka, ehtiyot qilgin. Öyünü yaxşı saqlanglar, ha? Ma'qul. To'xta! Nima qilasan? 8 qo'li etimni birisi haydab ketibdi. Ko'rdingmi? Menikinim haydab ketgan. Mana qo'g'layotmamdimi? Qayoqqa haydab manganligini sen bilamsan. U yoqqa manganda qildi. Ey, meni mindirib olamsan. Meni va. Ey! Muşiyet aramayla olaylı. Sizler berip atlarını soğurup itanlar. Atlarni sug'uringlar. Atlarni sug'urib yutinglar. Qara. Ularga yetişip alalığıdekmiz. Tezekleri tek ısıp durdu. Bo'l, qo'g'layli. Aldırma. Hey, nimishqa? Biz ikkili adam. Ularning qancha adam ekanligini bilmaymiz. Ular bizni ko'rib qas bo'lmaydi. Undaq bosqanda qilamiz. Bir yerni tepib, yo'shirni olayli. Otni tushib qo'y. Ma. Nima degan jiqatlar bu? Meni 10 itimni haydab ketgandi. Ular 7 adam ekan, hammasi cho'nglar ekan. Qo'rqotabsan? Qo'rqsaq bo'lmaydi. Ot bizning jinimiz tursa. Bo'lmasa, bo'lab kelamizmi, ha? To'xta. Bulashqa bo'lmasmikin? Bizmi ulardek o'g'irlamamdiq. Qandoq dedim? Ma'qul. Mushani saqlayli amsa. Avval kashf bo'lsin. O'zimizning etini o'zimiz o'g'irlab, bizmi at o'g'risi bo'lgan bo'ldik. Hey, so'ramabdiman. Isming nima? To'mirchin. Ha? To'mirchinmisan? Yasugayni o'g'li? Shundaq. Sen-chu? Ismim Bo'g'irchi. Men Mo'ng'ul. Dadam Naqul Bayan bo'ladi. Naqul Bayan? U mening bir jamoat tag'am bo'ladi. Salomat turgandi? Salomat. Elqiyli Toychug'utlar bilan Jo'rkillar sizlarni tashlab ko'chganda dadam asli ko'chmagan. Keyin Targ'utay kelib parakanda qilib turg'achqa dadam noiloj o'z oldiga ovul qurdi. Dadam seni kunlarning birida Yasugay oqsoqoldek panohsiz yurgan Mo'ng'ullarni yig'ib bo'ladi deb umid qilib o'ltirdi. Cho'qim yig'iman. Yaraysan. Shu chog'da nurg'un qavmlar o'zligidan sana bay'at qiladi. Mana men birinchisi. Rahmat birodar. O'lgur. Mush hayvondan qiliqganda. Tanimsan? İsmi To'xto. U burun dadamning yaqin navkari edi. Targ'utay bilan qochib ketdi. Qanaqa qilamiz? Yura.
Kımırlama, ben geldim. Seni tanımdı. Uni men qo'limdan tutqizgan. Hammasi qadinaslarım. Tag'am, cho'ng dadamlar meni tashlab ketganda, mushu at menga amra bo'lgan. Burunmu asiylik qilmagan. Buningdan kimmi asiylik qilmaydi? Atlanaydi. Atlarımni kim o'g'irlab ketdi desam, mush ishga shum tekkanda. Bo'g'irchi! Darhol qoch! Baş gün çıkanda kaçış yaylıqlıqlarını adet emas. Ulacık! Uning ustiga hamiz cho'nglarkan. Oğrunu yürük pok, hemiz qoqanchaq keladi. Qanday qilamiz? Atayli! Əblaq, atlarını oğurlayan az deb adamlarını yarlandırdın ataxı. Kişinin mallarını özünün qilib bilib, başqalarını oğurdaydigan sendek numussuz adam bo'lmas bu jahanda. Kimsen? To'xta, meni rost tanimidingmi? Sen asiylik qilgan Tömürcin, mana men bo'laman. Tömürcin? Birodarlar, tutinglar uni. Bag'andan keyin Targ'utay oqsoqol cho'qim tartiqlaydi. Uni tutinglar. Kaçaylı, tez! Qanday qilamiz? Onunğa bizmi amal qilolmaymiz. Atga mindirib olaylik. Sen neymiş kaçmaysan? Tömürcin, ötürüp qalay. Onun bir qo'shiq qinidan kechgan. Yaxshilik yerda qolmas dedikan. Bo'pti, uni ip ket. Çö! Targ'utay oqsoqol. Aldığımızdaki bizden oy. Biz endi xo'shlashaylik. Sen bilen fakat hoşlaşkım yok. Meni shu. Çedirimizde birdem aram ile var. Dadam seni koy suyup mehman kıladı. Rahmet sana. Yetkizgen dostluğumu yetip aşıdı. 2 gün kirpik kalkmadan töge canadımı muşlaq meğişki çıdamaydı. Biroq apam ensirab qolarmikin. Qaytib berib uni xotirjam qilay. Men dadamga deb qo'yib, sizlar tarafda chedir tikay. Bizda issiqjondan boshqa narsa yo'q tursa,
degan gapim atgan o'q hargiz keyniga yanmaydi. Meni saqlab tur. Bu gepçi ula açarçılıkta ölmepti de. Shundaq. Ölüş uyaqda tursun, mal çarulluq bop ketipti deqi. Yesugeyning bulap kelgen helik xotundan tug'ilgan tunji o'g'lima. İsmi nimidi uning? Mama, uning ismi Tömürcin. Mushu laneti ismidi ras. Bu yil 16 yoshga kirdi deyman. Shundaq mama. U boqqidek kuchlanib ketibdi. 50 qadam neri turib bir o'q bilan bir yilqichimizni yiqitibdi. Ya'ni bir o'q bilan uchib ketayotgan qarchig'ini tushiribdi. Shundaq qilibdi. Kim sizlarni ot o'g'irlanglar dedi. Opaslar. Kechirsizlar. 6 yil ilgari ularni tashlab ketgan edik. Endi bulab kelgan eliq xotun pepilab baqqan shumlarning qanotlari pervoz qig'idek qetib, oyig'i shilting otqudek chiqib qopdi-da. Mama, silichi bo'lganda sening kallang qimiz ichishdan boshqa ishlamaydi ekan. O'ylab baxmadingmi? Ular cho'ng bo'lgandan keyin sizlarni bo'sh qo'yib bitammi? Mama, men hozirli berib ularni o'ldirib bitay. Yo'ylaqdikilar. Biz tojg'utlarga tul yetimlarni bo'za qilib, hammasini qiribdi deb la'nat o'qisunmi? Mama, serkisini joylab etsanlar, ish tugimidimi? Tömürcin nima? O'z inisini o'ldirib etgan rayimsiz Tömürchinni oti o'rnida berib, o'lin uchun adablab qo'ysang, nemishqa bo'lmag'idek. Mama, ko'rsatgan aqllari yo'lliq bo'ldi. Men hozirli berib o'ldiray. To'xta, mushiyami? Ha. Yengili ketgan o'xshaydi. Qechibdi-da. Tömürchin sizlardan qo'rqibdi. Qarab yaqinlar. Ular qaysi tarafga ketdi ekan? Ha. Chu. Oqsoqol, u yoqqa ketgan o'xshaydi. Vullanati. Yuringlar. Hey, onun küçüğü xili barkan ha? Mena yegan go'shtlarim sizlar yegandan jiq emasmi? Hay. Tömürcin. Ha? Bu yerning o't suvlari yomon emas ekan. Bu yerda uzoq tursak taychug'utlar tepib oladi. Shunga at saharda ko'chib ketamiz. Hay, kel, buni yo'tkib o'taylik. Belgitay. Ha? Sen o'q yayingni elib, o'rmonliqdan olib kel. Kech deymiz, ha? Ma'qul. Hey? Ha? Tez berib, tez qayt, ha? Bildim.风从草原走过，吹散多少传说，留下的只有
你的故事，杯酒和奶茶酿成了歌。马背上的家园。